Assalomu alaykum, studiyamizga xush kelibsiz. Nima masala, nima muammo sizni tahririyatimizga yetakladi? Assalomu alaykum. Avvalambor, mana Humanus saytiga kelishimizdan asosiy maqsadimiz ijtimoiy tarmoqqa biz Andijon viloyati adliya boshqarmasi tizimidan, adliya boshqarmasi nomidan, Andijon butun Andijon oblasti nomidan keldik. Bu joyga kelishimizdan asosiy maqsad bizni viloyatimizga yangi rahbar kelgan, yangi rahbarimiz biz umumiy hammamiz pasti bir 40-20-30% odamni arizasini olib ishdan bo'shatish asossiz ravishda. Asossiz ravishda. Ism shariflari kim u odam? Dadajonov Abdumutal. Shunday. Abdumutal aka. Endi meni asosiy maqsadim bu yerga kelishimdan menga o'xshagan shu imkoniyati chekinani bu yerga kela olmagandir, balki qanaqadir bir sabablarga ko'ra kela olmagan bo'lishi mumkin, lekin men shularni nomidan ko'rsatmoqchiki, bizni tizimimizga yangi iyun oyida yangi tizim joriy qilindi. Masalan, siz notarial harakatni amalga oshirgan paytingizda sizga bizni tizimimizda necha pul to'lov qildingiz? Masalan, SMS joriy qilindi, 5700 SMS joriy qilindi. Siz notarial harakatni bajargan paytingizda sizga necha pul to'lov qilishlik haqida xabar keladi. Xabar keladi. Tasdiqlangandan keyin to'lanadi. Ha. Shu kod raqam keladi, shu kod raqamni kiritganingizdan keyin keyingi notarial harakat o'tilinadi. Masalan, bizni qishloq sharoitimiz bo'lganligi uchun ayollarimizda ko'proq telefon bo'lmaydi. Chunki erlar ruxsat bermaydi, qanaqadir imkoniyati yo'qdir. Shunda bizga kelgan holatda, masalan, siz kutib 1 soat yoki yarim soat, boring 2 soat siz notarial harakatingizni amalga oshirayotgan paytimda vdruk siz telefonni internetga olib o'chirib qo'yishingiz mumkin, batareykasi tugab qolishi mumkin. Shunaqa holat bo'lgan paytda sizning telefoningiz yo'q, sizning telefoningiz bo'lmaganligi uchun men notarial harakat qila olmayman deyishligimga mening haqqim yo'q. To'g'rimi? Chunki qonunda shu belgilab qo'yilgan. Endi shunaqa holatlar bo'lgan, ayollarimizda ko'p holati bo'lgan yoki erkaklarimizda shu akalarga o'zimizga yaqin insonlarda telefoni bo'lmaganligi uchun o'zingizning telefoningizdan foydalanib turavering, telefonim o'chib qoldi deb maqsadim konflikt chiqarmaslik, urush janjal chiqarmasdan shu fuqaroni yordam tariqasida shu ishini tezroq bitirib shu 1008 raqamiga ishonch telefoniga chiqmaslik uchun. Endi shu holat bo'yicha ish amalga oshirildi. Ish amalga oshirilgandan keyin notarial harakat bo'ldi. Bo'lgandan keyin menda shunaqa holat bo'yicha 14 dona, jami 14 dona menda shunaqa bo'lgan. Yordam bergan fuqarolarim bo'lgan. Yordam bergan qaysi ma'noda? Qanaqa yordam nazarda? Masalan, telefoni bo'lmaganligi uchun men o'zimning telefon raqamimni kiritganman. Nega bunaqa qilgansiz? Chunki u odamlar telefoni bo'lmagan yonida. Telefoni bo'lmaganda o'shuni iltimosiga binoan o'shuni kiritganman. Qonuniy jihatdan shu yo'l to'g'ri hisoblanadimi? Albatta to'g'ri hisoblanadi. Mana masalan, siz o'z telefoningizda o'z shaxsiy raqamingizdan foydalanish. O'zimning nomeridan foydalanganman. Chunki biz mana shu yangi tizim joriy qilingan paytda, shu joriy qilingan tizimda alohida ko'rsatib o'tilingan. Xo'p. Shunday holatlar bo'lgan paytda notarial idora xodimlaridan telefonlaridan foydalanish mumkin degan joylari bor. Demak, belgilangan. Belgilangan. Xo'p. Chunki men qonunga zid ravishda ish qilganim yo'q. Chunki bu bizning tizimimizga kelingan yangi loyiha, yangi programma. Shu endi meni aybim shu fuqarolarga yordam qilganligim uchun menga Andijon viloyati adliya boshqarmasidan telefon bo'ldi. Kelasan dedik, bordim. 21-iyun kuni avvalambor birinchi tushuntirish xati olindi. Tushuntirish xati olindi-da, tushuntirish xatida yozdim fuqarolarga shunaqa bo'lganligi uchun men imkoniyati yo'qligi sababli yordam qilganman. Endi bizga именно aytilmagan, ey qara, bu narsa senga mumkin emas, bu narsani qilmagin demagan. Tizim ishga tushdi, tizim bo'ldi. 10-15 kun o'tgandan keyin orada mana birinchi kuni ishga tushgan bo'lsa, 21 kuni meni chaqirtirdi-da. 21 kuni sen qilishing kerak emas edi, u yerda bu yerda bizga bironta bir odam mana shu programmani yaratgan odam bu mumkin emas degan narsa bo'lmagan. Lekin vaholanki u qoidada kiritilgan. Kiritilgan. Qonuniy ish qilganman, qonunni buzmaganman. Chaqirtirilandim. Keldi-da, shunaqa tushuntirish xati olgandan keyin arizani yozasan. Endi nima uchun ariza yozaman? Ishdan bo'shashgan. Majburiy tartibda ariza olinganlik.
shu videolari bor. Videolari bor. Videolari bor. Demak, buni e'lon qilsak bo'ladi. Bo'ladi. Mana Adliya vazirligining topshirig'iga ko'ra hammadan ariza bo'shashga ariza olinyapti Adliya boshqarmasida. Sabab? Sabab. Sabab. Adliya vazirining topshirig'iga asosan 20 ta odamdan mana hozir ishdan bo'shashga ariza olinyapti. Oxirgi o'z ixtiyorimiz bilan yozmaymiz biz mana majburiy tartibda. Aybimiz shu fuqarolarga yordam berganimiz. Notarial harakatni bajarishda boshqa aybimiz yo'q. 3 martadan ariza olingan. Birinchisida chisla qo'yilmagan, ikkinchisida o'rtasiga imin o'zim yozib o'rtasiga chisla qo'yib berdim. Chunki o'rtasiga chisla qo'yganingizdan keyin u ko'rinib chiqdi. 3-chi marta olishganda pastiga chisla qo'yib berasan, pastiga chisla qo'ydirishgan. Endi vaholanki men bu narsani kelganimni sababi shu ariza olingandan keyin bizni Andijon viloyati adliya boshqarmasini zami bor, Otabekka, Otabekkaning yoniga kirib o'rta boshliq, meni oilamda 8 ta odam bor. Meni otam, onam o'tib ketgan. Oilamda 8 ta odam meni qo'limga qarab turadi. Akam ishlamaydi, kelinim ishlamaydi, uning 3 ta farzandi bor. O'zimni ayolim zikretdi. 5 oylik farzandim bor edi shunda. 5 oylik farzandim bor. Men ishlamasam bo'lmaydi. Chunki men ishlamasam uchun men shular qo'liga oilani boqishim kerak. Shuni qilmasam bo'lmaydi. Kreditlarim bor meni. Xo'p, mayli menga 30% qilib beringlar, intizomiy qilib bering, xo'p, dedim. Mayli, gaplashamiz. Sen ishingga boraver, bolalar o'zi senga aloqaga chiqadi dedi. Siz kim bo'lib ishlardi? Shuni aytmadingiz. Andijon viloyati Xo'jaobod tumani 1-sinf notarial idorasi kotibi vazifasida ishlagan. Keyin shun bilan chiqib idoraga bordim. Idoraga borib, kerakli hujjatlarimni oldim. O'zimga kerakli hujjatlarimni olib qaytib keldim. Keldimda keyin o'tirib turib Andijon viloyat birinchi bo'lib mana shu biz endi adliya tizimi biz uchun bitta oila. Mana shu bizning oilamiz hisoblanadi. Biz oilamizdagi muhitni, oilamizdagi gapni tashqariga olib chiqmaslik uchun vazirimiz hurmatli davlat o'zidan yuqori turuvchi organlarga murojaat qildim. Mana shu murojaatimda kelib qabulida bo'ldim. Qabulida bo'ldimda endi bu o'zimizda tizimimizda qolsin, tashqariga chiqmasin degan maqsadda oldiga kelib uchrashdim. Qachon uchrashdingiz? Adashmasam, menimcha iyun oyida. Iyun oyida keldim. Bo'shatilganingizdan keyin. Bo'shatilganimdan keyin keldim. Endi men bo'shatilganimdan keyin keldim, kirib oldiga hech qanaqa natija bo'lgani yo'q. Suhbatlashdingizmi o'zingiz bilan? Suhbatlashdim. Bayon qildingizmi fikrlaringizni? Ha, shu fikrlarimni bayon qildim. Pasportimdan kopiya olib qoldi, farzandimni vitrkasidan kopiya olib qoldi, ota-onamning o'lganligi haqida guvohnomalardan kopiya olib qoldi. Xullas, hujjatlar berildi. Berildi, ha, hujjatlar berildi. Endi oxir oqibat qanaqa, bir qanaqadir yakuniy xulosalar berishdimi, nima bo'ldi? Hech qanaqa muammo, bu yerda hech kim o'rganmadi ham, menga bir chaqirib, anaqa ham qilingan. Ish o'shanda oligicha qolib ketdi. Qolib ketdi. Keyin oradan vaqtlar o'tib, bizni ishlaydigan, o'sha tizimimizda ishlaydigan odam keldi-da, sen ijtimoiy tarmoqqa chiqyapsan ekan dedi. Tushundim, men hali u yerda ijtimoiy tarmoqqa chiqish xatir xayolimda ham yo'q edi. Men ijtimoiy tarmoqqa chiqqanim yo'q. Men dedim, ijtimoiy tarmoqqa chiqsam, o'zimni haqimni himoya qilib chiqqandirman, lekin men ijtimoiy tarmoqqa chiqqanim yo'q. Lekin chiqmagandim shu paytda. Chiqmagandim shu paytgacha chiqmagandim haqiqatan. Endi mana oradan vaqtlar o'tib, men buni kelish ijtimoiy tarmoqqa chiqishim sababi bu hozirgi mana Andijon viloyat mehnat bandligiga berdik, ish o'rganilindi, prokuraturaga berdi. Endi prokuraturaga xat chiqargan. Oylab biz o'sha men qarab minusga qarab ketyapman. Chunki kreditim bor. Ishlamayapman-da, oilamni boqishim kerak. Uyimdagi bor bo'ldimmi, uni mana bitta-bitta sotib tugatdim. Endi meni bu yerga kelib asosiy meni maqsadim o'zimni ish joyimga tiklanish. Boshqa meni hech qanaqa bir na adliya sohasiga yoki boshqa sohaga meni umuman salohiyatim yo'q. Xudoga shukr ishlaganman, non topganman, hech bo'lmasa pul qildim, oila boqdim. Lekin qanaqadir sabablarga ko'ra men hozirda ishdan bo'shatib ishsizman. Men Andijon shahar
Birinchi son davlat notariya idorasi sobiq notariusiman, katta notariusi Sherboy Fazanjonman. Xuddi shunday holat bizda ham bo'lgan, shu SMS masalasi bo'yicha hali o'rganish o'tkazilmasdan turib, o'nlab xodimlardan ixtiyoriy, majburiy ravishda ariza olingan. Jumladan bulardan. Tasdiqlaysiz. Shu arizani olish masalasini o'z shaxsiy telefonimga kameraga olishdi, men olganman. Shu sababli guvoh tariqasida bayonot beryapman, chunki haqiqatda kundan kunga adolatsizlik kuchayyapti. Muhit buzilyapti, chunki har xodimam kelolmaydi bunaqa botinib. Kelolmaydi, murojaat qilolmaydi. Endi ko'pchilik iltimos qilishdi bizga. Nega nomlarini nima qila olmaymiz? Hech bo'lmasam shu iltimos shu Adliya vazirligidan, Adliya vazirimizdan biz u odamni olib borayotgan siyosatini juda ma'qullaymiz. To'g'ri siyosat olib boryapti. Lekin adolat so'zi o'zi adliya so'zidan olingan. Biz adolat so'rab keldik, xolos. Shu adolatni yuzaga chiqarishda katta yordam bersa, hech bo'lmasa xodimlardan anonim so'rov o'tkizsa, holatga yana ham oydinlik kiritiladi.